Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Moskva Toshkent, Toshkent Moskva yo'nalishidagi avtobus. Ko'ryapsizlar, O'zbekiston nomerida avtobuslarimiz идеальный состояние da. Reyslar har kuni. Bugun 8-may sanamiz. Xudo xohlasa, Moskvadan metro Kotelnikidan chiqib ketayotgan avtobusimiz. Azizlar, Xudo xohlasa, Moskva metro Kotelnikidan прямой Toshkentgacha avtobusimiz. Ko'rib turibsizlar, sharoitlari, зарядчик lari hamma yo'q bor, сиденья lar yotadi vertikal. Ekranda ishonchli nomerlar bo'ladi, bemalol qo'ng'iroq qilishlaring mumkin. Qalay ketyapsan, uka, yaxshimi? Zo'r, aka. Zo'rmi? Avtobusda ishlab, avtobusga keldingmi? Aka, qalay ekan qulayliklar, dahshatmi? Yaxshi bo'ladi. Xudo eson omon vatanga yetib olinglar, aka ukalar. Ekranda ishonchli nomerlar bo'ladi, bemalol qo'ng'iroq qilib murojaat uchun ekranda nomerlar. O'zi bitta O'zbekiston nomer, bitta российский nomer qo'yamiz, akalar, ukalar. Reyslarimiz har kuni. Shunday avtobuslarda ketmoqchi bo'lsanglar, bemalol telefon qilaverasizlar. Moskvadamiz, xudo xohlasa, metro Kotelniki. Batafsil ma'lumotlarni ekran nomerlardan olishinglar mumkin. Dokumenti yo'q yurtdoshlarimizga olib ketamiz.